Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan farshdan mazali va to'yimli taom tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib piyozimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. Keyin farshimizga piyozimizni qo'shib, tuxum chaqib, maydalangan zira, qora murch, qizil shirin qalampir, tuz qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan farshimizdan videoda ko'rsatilgandek dumaloq kotletalar tayyorlab olamiz. Endi kartoshkalarimizni videoda ko'rsatilgandek o'rtacha qalinlikda kesib olamiz. Pomidorlarimizni ham dumaloq shaklda kesib olamiz. Keyin ikkita kartoshkani o'rtasiga farshimizni qo'yib, videoda ko'rsatilgandek idishga terib chiqamiz. Kartoshkalarimizni orasiga pomidor ham qo'yib chiqamiz. Agar xohlasanglar, baqlajon yoki boshqa sabzavotlarni ham qo'yishingiz mumkin. Endi sousini tayyorlab olamiz. Qaynagan suvga tomatli pasta, zaytun yog'i yoki o'simlik yog'i qo'shsanglar ham bo'ladi. Keyin tuz va murch sepib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan sousimizni ovqatimizning ustidan quyib olamiz. Endi ovqatimizning ustini yaxshilab folga bilan o'rab, qizib turgan duxovkada 200 gradusda 1 soatga qo'yib qo'yamiz. Mana 1 soatdan o'tdi. Endi ustidan sir va ko'katlar sepib, yana 5 daqiqaga duxovkaga qo'yib qo'yamiz. Mana mazali va to'yimli ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha! Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan duxovkada qiyma shashlik, ya'ni lo'la kabob birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib qiyma shashligimiz uchun non talqoni tayyorlab olamiz. Buxanka nonlarimizni qizib turgan duxovkada ikkita tomonni ham 2-3 daqiqadan qotirib pishirib olamiz. Tayyor bo'lgan nonlarimizni blender orqali yoki o'xlov orqali maydalab olamiz. Endi piyozimizni mayda qirg'ichdan chiqarib olamiz. Biz 1 kilo qiymaga bitta o'rtacha piyoz ishlatdik. Endi qiymamizga piyoz va non talqoni solamiz. 1 kilo qiyma uchun biz 3,5 osh qoshiq non talqoni soldik. Endi maydalangan zira, murch, koriander va tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Shashligimiz sochni chiqishi uchun yog'li farshdan ishlatsak bo'ladi yoki ozgina qo'y yog'idan qo'shib yorsak bo'ladi. Bog'ni qilgan ekan san'atidan gulga makon, tokilim astaslab o'tsa shamol. Endi qiymamizni ustini yopib, xolodilnikka yarim soatga qoldiramiz. Mana go'shtimiz tayyor. Endi shashliklarimizni siqlashni boshlaymiz. Bizda temir siq bo'lmagani uchun yog'och siqladan ishlatdik. Go'shtimiz yaxshi yopishishi uchun qo'limizni suvlab siqlaymiz.
Duxovka listimizni ustiga alyuminiy qog'oz yopib, ustiga duxovkani setkasini qo'yamiz. Endi siqlangan shashliklarimizni terib chiqamiz. Shashliklarimizni qizib turgan duxovkani eng tepasiga qo'yib, 220 gradusda pishirishni boshlaymiz. Shashliklarimiz 35-40 daqiqada pishadi, lekin har 10 daqiqada shashliklarimizni aylantirib pishirib turishimiz kerak. Mana shashliklarimiz ham pishdi. Endi dasturxonga tortishimiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!